Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Akfa alyumin antrazit rangidan eshik rom tayyorlaganmiz. Xo'sh, buni Toshkentga o'rnatdik. Dastlabki установка lari bilan qilib berdik, boshqacha fasonda, ozgina boshqa shakl kirgizib bering deganiga eshigiga boshqacha, mana, chiroyliroq qilib shakl kirgizib berdik akamizga. Xudo xohlasa, juda go'zal holatda chiqdi. Akamiz ham internetdan ko'rib заказ berdi. Регулировка lari har doimgidan go'zal, ruchkalari baquvvatidan, eshiklari balkon profil bo'lgan, qanotlari. Xo'sh, bunda ikkala chekasi yonidan romi ochiladi, bu chekasidan, ikkala chekasidan. Xo'sh, pasti alkafon bo'lgan, oynasi yozviga oq, har doimgidek ikki qavat paket bo'lgan. O'zi asosan ikki qavatli qilyapmiz hozirgi kunda, chunki issiq yaxshi tushadi. Xo'sh, bu yerda ikki qanotli eshigi bor, mana. Регулировка lari go'zal holatda, har doimgidek. Balkon profilli регулировка si juda go'zal keladi o'zi. Xo'sh. Ichkari holatdan ko'rinishi, romni ruchkalari ham baquvvatida, har doimgidek go'zal holatda. Xo'sh. Xo'sh, yana bitta to'rt qanotli eshik bu yerda. Buni ham chekasida romlari ochiladi. Go'zal holatda. Регулировка lari go'zal holatda. Bu tomonda oq eshiklari bor. Juda go'zal holatda chiqdi. To'rt qanotli bu ham, olti ko'zli bu. Rom chekasida rom ochiladi, tepasida yo'q, ochilmaydi. Xo'sh, bemalol murojaat qila olasizlar. Dastlabki установка vodiy bo'ylab. Xo'sh, Toshkentdan ham ishlar bo'lsa, kattaroq ishlar bo'lsa, kela olamiz. Bu yerga ham kelib o'rnatib berdik. Kvadratlari o'rtacha 600 mingdan boshlayapti. Расход iga qarab bittadan расход ini hisoblaymiz. Ishimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yinglar. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat katta.